Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar, kanalimiz doimiy kuzatuvchilari. Do'stlar, bugun sizlarga ajoyib bir 3,5 sotli uchastkamiz taqdim etamiz. Toshkent shahri, Chilonzor tumani 16-chi bo'ribalisidan oldida Hozirobod masjidi shundoq qilib 500 metrda mana shu ko'chadan chiqqanimiz chap qo'limizda bo'lar ekan. Ko'chamiz juda ham keng, oldimizda yashil maydonlar, avtomashina qo'yish uchun joylarimiz bor. Mana uyning fasadini ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli qilingan. Uyimizda mana shu eshikdan biz hovliga kirib boramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Chiroyli yo'lakchamiz bor. Hovlimizda juda ham zo'r qurilgan, e'tibor beramiz. Bu yerda bemalol, ya'ni kelin olib, ushbu xonadan yashasangiz bo'ladi. 6 ta xonali uchastkamiz. 6 ta xonali. Uyning o'rtasida chiroyli yashil maydon qilingan. Do'stlar, uyda bahosi 250 ming dollar. Hozirda Olmazor City, Toshkent City'de shunga o'xshagan, ya'ni uylarimizni 400-500 ming dollarga sotilmoqda. Kvartira narxi eng kamida 250 ming dollardan boshlanadi. Ya'ni 6 xonali kvartira 250 ming dollardan boshlanadi. Mana ko'rib turganimizda uyimiz juda sifatli remont qilingan, e'tibor beramiz. Konditsionerlar o'rnatib qo'yilgan, qayta eshiklari kuchni mebellar juda ham ideal holatda qilingan. Mana ko'rishingiz mumkin. Moykalar, gaz plita, vitishka hammasi hisob-kitob qilingan. Xavadin joylarimiz va ushbu oshxonani ham o'zini ya'ni ortida sanzorga ega. Albatta, shunaqa chiroyli shinam xonadon egasi bo'lmoqchi bo'lsangiz, to'g'ridan-to'g'ri uy egalariga telefon qiling va ushbu xonadonni egasiga aylaning. Asosiy binomiz bu yerda podvali ham bor ekan. Chiroyli akva plastikdan qilingan eshiklarimiz. Bismillahirrohmanirrohim. Mana xonadonning ichiga kirib oldik. Xonalarimiz keng, chiroyli qilingan, mana e'tibor beramiz. Men kadrni yaqin qilganim uchun uy tolga o'xshab qolgan bo'lishi mumkin. Bu yerda bitta xonamiz, ya'ni ayollarning xonasi, ichkarida o'zini yotoqxonasi bor. Mana spalnimiz. Juda ham chiroyli, shinam remont qilingan. Bu yerda o'zini alohida sanzili, dush, unitaz, unvalik plus ariston qo'yib qo'yilgan ekan. Juda ham chiroyli xonadonni sizga taqdim etyapmiz. Uyimiz juda ham arzon narxda do'stlar. 275 ming dollarlik uyda sizlarga ya'ni 25 ming skidkada narxini tushirib qo'yishdi, срочно sotiladi. Ulgurgan ulgurib qoldi. Mana bu ikkinchi yotoqxonamiz. Do'stlar, ekranda nomerlarni qoldiramiz. Bemalol uy egalariga telefon qilib, ushbu xonadon egasiga aylanishingiz mumkin. Hovlimiz 3,5 sotik, Toshkent shahri Chilonzor tumani 16-chi bo'ribalisidan shundoqqina yonida Hozirobod masjidimizdan 300-400 metr atrofida ekan. Albatta, shunaqa chiroyli shinam hovlini egasi bo'lmoqchi bo'lsangiz, ekranda ko'rib turgan uy egalari nomeriga telefon qiling va ushbu xonadonni sotib oling. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana ekranda ko'rishga xayr, do'stlar.